Xo'p, man sizlarga bugungi videoda olgan mukofotlarimni maqtanmoqchiman, ha, maqtanmoqchiman. To'g'ri eshitdinglar. Hozir ko'rsataman. Короче, mana bu ipak va ziravorlarni olganmiz. Bu Buxoro shahrida. Итак, bu anaqada Fairycraftda ana oti nima edi? Voy, tilim ketdi hozir. Ha, bo'ldi, esladim. Uzexpo markazida olingan. Mana bu tashakkurnoma. Mana mohir hunarmandlar. Bu Qo'qonda bo'lgan festivalda. Bu ham tashakkurnoma, bilmayman qayerda olganman, но, короче olganman. Yana bitta tashakkurnoma bu yerda ham. 2024-yil olganman buni. Ipak va ziravorlarda olganim 2023-yil. Bu ham Uzexpo markazida olganman 23-yil. Qo'qondan sovg'a qilishgan bu ham. Lagan. Mana bu ham Qo'qonda olgan. Ay. Короче, mana ichi. Xullas, shunaqa anaqalarim bor, mukofotlarim bor. Hozir maqtanmasam qachon maqtanaman?